og'ir o'yin bo'ldi. Buni o'zimiz ham kutgan edik, yigitlar ham bilardi. Raqib jamoasi to'pdan nazorat qilishini, keskinroq harakat qilishini, ko'proq yugurishini biz yigitlarga o'qitgan edik. Faqat himoyadagi vaziyatlarda, hujumdagi vaziyatlarda samaraliroq o'ynashimiz kerak edi. Lekin bunda bo'lmadi. Albatta asosiy bugungi bir sabablardan shuki, bugungi emas, oxirgi o'yinlardagi sabab asosiy bittasidan shuki, o'sha tarkibimiz bir tarkibligi, rotatsiya qilishimizga imkoniyatimiz yo'qligi. O'sha uchun o'yinlarni juda ham og'ir o'tkazyapmiz, qiyin bo'ldi. Albatta bugun hujum chizig'idagi hujumchimiz yo'qligi ham bu bilindi. To'g'ri bo'lmi? Rahmat. Rahmat. Nimaga qatorasiga durang bo'lyapti? Mana Farg'onada yutishi mumkin edi bemalol. Albatta Farg'onada. Agentga bilan yutsa bo'lardi. Bugun ham hammamiz xavotir bilan o'yinga kiryapmiz. Bugun ham yana durang bo'ladi. O'sha uchun durang bo'layotgandirda. Oson o'yinlar o'tkazayotganimiz yo'q. Hamma o'yin qiyin bo'lyapti. Buni o'sha Farg'onadagi o'yinda albatta biz ochko yo'qotdik, lekin Farg'onada o'yindan oldin bizni holatimiz bundan ham yaxshi emas edi. O'zi ko'ryapsizlar, bugungi o'yinda o'sha jamoani ustunlik qilish uchun jamoaga kuch ham topa olmayapmiz. Yigitlarni hech bugun ayblab bo'lmaydi, chunki o'zlaring ko'rdinglar, xohish istay bor, lekin kuch bo'lmayapti. O'sha yengillik yo'q. Bu narsa albatta qiyinchilik tug'dirdi. Hakamlik haqida nima deysiz? Hakamlarni boya golmasdimi? Vaziyatlarni baholashda e'tibor qilganim yo'q, lekin agar gol bo'lganda tepada aytishardi, menimcha bo'lmagan shekilli. Salomat bo'linglar. Ey, o'ylar bo'lsin. Rahmat.